Azizlar, biz qadimiy va hamisha navqiron jonajon Samarqanddamiz. Bugun navbatdagi ijodiy asar ustida ish olib bormoqdamiz. Yangi klipni yaqin kunlarda tomosha qilasizlar va albatta sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Rejissor Sanjar Matkarimov. Ajoyib qo'shiq birinchi navbatda. Qo'shiq juda ham yoqqan. Uzoq kutildi. Ob-havoni to'g'ri kelishini mo'ljallab mana bugun va nihoyat nasib qilgan ekan klip jarayonini boshlaganmiz. Doim ishlarimizga rivoj. Yaqin kunlarda tomosha qilasizlar. Bunu mi ya?